Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev ikki tomonlama hamkorlik bo'yicha qo'shma komissiyaning navbatdagi yig'ilishi ishida ishtirok etish uchun mamlakatimizga kelgan Qirg'iz Respublikasi Bosh vaziri Lukbek Maripovni qabul qildi. Uchrashuvda O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlikni yanada rivojlantirish masalalari ko'rib chiqildi. Davlatimiz rahbari O'zbekiston-Qirg'iziston do'stlik, yaxshi qo'shnichilik va strategik sheriklik munosabatlarini mustahkamlash maqsadida yaqinda bo'lib o'tgan oliy darajadagi sammitda qabul qilingan kelishuvlarni o'z vaqtida va to'liq amalga oshirish muhim ekanini alohida ta'kidladi. Bosh vazir Ulug'bek Maripov o'z navbatida O'zbekiston prezidentiga samimiy qabul uchun chuqur minnatdorchilik bildirib, Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarovning samimiy salomi va ezgu tilaklarini yetkazdi. Qo'shma komissiyaning ham raisi sifatida bo'lib o'tgan yig'ilishning asosiy natijalari hamda qabul qilingan aniq qarorlar to'g'risida ma'lumot berdi. Suhbat chog'ida O'zbekiston prezidenti tovar ayirboshlash hajmini oshirish uchun qulay sharoitlarni shakllantirish, sanoat, energetika, qishloq va suv xo'jaligida muhim kooperatsiya loyihalarini ilgari surish, taraqqiyot fondi faoliyatini tez fursatda yo'lga qo'yish hamda hududlararo va madaniy gumanitar almashinuvlarni kengaytirish masalalariga alohida e'tibor qaratdi. Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'lini qurishni tez fursatda boshlash hamda Andijon, O'sh Sarutosh Irkishton multimodal yo'lagi bo'ylab yuk tashuvlar hajmini oshirishning dolzarb ahamiyati qayd etildi. Uchrashuv yakunida Qirg'iz Respublikasi bosh vaziri ikki mamlakat davlat rahbarlari o'rtasida kelishilgan hamda keng ko'lamda O'zbekiston-Qirg'iziston hamkorligini izchil rivojlantirishga qaratilgan kelishuvlarni so'zsiz amalga oshirish uchun bor sa'y-harakatlarni yo'naltirishga tayyor ekanini ta'kidladi.